Hammaga assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy obunachilari. Qo'y qo'chqor mana bunday to'xli sovliq ishqibozlariga sifatchalaridan kelibdi mana. Akalar, manzil Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'sha arzonchilar va o'ftimchilar qishlog'i Azizbek ukam xonadonlariga keldik mana akalar. Qalay Azizbek, yaxshimisiz? So'msiz? Charchamay. Qo'ylar Qo'ylar bugun zo'rlardan keldi. Sifatchalari. Sifatchalardan keldi. Qo'ylarni bir ko'rsating. Haqiqiy zo'rlaridan kelibdi mana akalar, ko'nglar jonivorlarni. O'zi kalla olganman qo'ylarni. Yaxshisidan. Kashtanlaridan kelibdi Azizbek, a? Kashtanlardan keldi bugun. Obunachilarga olsin deb yaxshilardan kelganman. Ko'rsating qo'ylarni. Quloq boshlari ham butun ekan, a? Ovozlari ham butun. Haqiqiy sifatchalaridan kelibdi mana akalar, jonivorlar haqiqiy ishqibozlariga kelibdi bular. Tish buzganlari bormi yo'qmi ichida bular? Yo'q, hammasi to'qli. Hammasi to'qli qo'ylar. Birinchi qoringa xudo xohlasa olishsa baraka topadi. Haqiqiy baraka topadan qo'ylar kelibdi, shu qambag'alni bo'y qiladigan variantida mana kelibdi akalar. Dumboshlar tikka ayri dumba haqiqiy maqtashga arzigulik qo'ylar kelibdi akalar, mana jonivorlar. Razrezlar haqiqiy cho'tib ekan. Qo'ylarni bir to'g'rini ko'rsating. Haqiqiy kashtanlaridan kelibdi, ha? Kelajagi bor-da, xudo xohlasa. Mana akalar. Jonivorlarni ko'rib birma-bir o'zlaring baho berasizlar akalar. Buni narxini qanaqa bo'ladi Azizbek? Ko'p cho'zmaylik. 5 milliondan berdi. 5 milliondan. 5 milliondan. Xayri bormi? Endi Kanalda yangisiz mana. Kanalda Kelishtirib yangi. aytdim. Azmas qo'shib haligi o'tib beraman. Qancha aytib bo'ladiganini aytib qo'yaman. 48 dan bo'ladimi? 48 dan kelishtirib o'tib bering o'zim. Mana bu 47 dan siz obunachilar. Azizbek bitta so'rayman. Ha. Biz ham endi ilojini boricha obunachilar tomon bo'lamiz-da. Uni 46 dan yengil, 45 emas. Ha, ha. Men ham obunachilarga yaxshi aytdim aka. Ketsiz hozir. Yaxshi. Gapiring bo'p bo'ladiganini o'zingiz. Bunun oxiri Ha. 46 dan. Xayri bormi yo'qmi? Xayri yo'q, omma so'rashmasin. Ya uni adim. Na demang siz ham endi obunachilar taraf bo'lmang. Uni adim men 46 ga tushirib oldim mana bir baho qilib. Yana ozini xayrni qilib berasiz. Siz o'zingizga Ha. obunachilarga o'tib berdim. 4,5 dan. Baribir aka. Baytni bosib Otangga rahmat, tirs tirs qilib tursin. Yana bundan va arzonroq chiqaveradi. so'rlardan chiqaveramiz bundan. So'rlardan. Mana akalar, jonivorlar haqiqiy ishqibozlariga mana narxi 4,5 million so'mdan bo'ldi mana akalar. 4,5 million so'mdan Haqiqiy obunachilarga. sifatchalaridan mana akalar. Yebishlari ham zo'r ekan, haqiqiy. Yebishda ha? o'ylashmasin. Yaxshi. Yebishlari qancha kafolati bor? Bir hafta sinovi bor. Bir hafta sinab olishlar yebichishiga. Yebishlarga bir hafta sinovi bor. Ha, jonivorlar haqiqiy Qo'ylar elitasi. sifatchalardan olaman degan aka ukalarimizni jo'natib qo'yasizlar. Baytni bosib otangga rahmat degan otasiga ham rahmat. Ishdan to'xtamaymiz. Gazga bosib kelaveramiz yana. Mana jonivorlar haqiqiy qo'y qo'chqor ishqibozlariga jo'natib qo'yasizlar akalar mana. Zo'rlardan kelib xudo xohlasa baytni bosib otangga rahmat deb tursalar, Aziz ukamizni zo'rlardan chiqaveradi. ha? Zo'rlardan chiqadi. Arzon qilib beraveraman. Bozorda arzon qilib beraveraman, xudo xohlasa. Bozorda arzon bo'ladimi? Bozorda arzon bo'ladi. Otangga rahmat deb like tirsiz borsiz, tamom. Hop, mana akalar. Video jo'natda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.